Labim yırtılıp ettikçe bulanıp. Nega bunday qiladi axir? Nima haqqi bor? Meni pulim-ku, nima haqqi bor meni pulimni olishga? O'ylaysan so'z Labim chiqasan. bo'lmayapti, tishim mana sinib ketgan. Tishim sinib ketgan, ana yaragacha sinib ketgan. Nima haqqi bor bunday qilishga? O'zbekistonda kim ruxsat bergan bunday qilishga? Birdeki hech narsa qilib bermaydi. Ko'rasizmi, pichoqlab ketganda qo'llarim ikkiga bo'linib yotdi. Kida buni kamera bor edimi bo'lgan joyda? Ha, javanning oldidan chiqqandim, pichoq tortib ketdi. Pulimni olib ketdi. Keyin bu yoqqa kelib sudrayapti. Ko'chaga sudrab olib ketishdi mashinada. Men ularni tanimayman. Hali tishlari ikki bo'linib yotibdi. Kamerani ko'rsam ko'radi. Men ularga hech narsa deganim yo'q-ku. G'ish bilan kelib urdi meni. To'xtashaki o'zimga Sho'xlaringa tegdi. mana berma tortdi. Keyin labimdan tortdi. Labimga urdi. Keyin mana yoqqa kirib ketdi ikkita bola. Hozir topib kirib ketdi. Mana Qo'skori mana shu yoqqa o'tib ketgan. Bu nechinchi dom? 9 qaysi? 17-chi dom. O'shalar orqasidan bo'lib keldim. Pulimni olib qoldi. 1,5 million pulim bor edi. Barda ishlagandim. Telefonim qoldi. Uni shuni oldim. Bu ham bolaga kirib ketdi. Bu yoqqa